Bu mashinani narxini yakson qila olmadik. Sababi краска si mutlaqo toza. Yili 2013, пробег i ham anchagina kam ekan. Aytib o'tganlaridek, краска mutlaqo toza. Motor holatiga keladigan bo'lsak, 2.4 атмосферный motor birinchi pozitsiyada bo'ladi. Yillari 2013. Oldi обзорка ni ko'rsatib o'tasiz. Заводской holatda turibdi. Faralar заводской holatida, yaxshi holatda, tiniq bo'lib turibdi. Kapotda tosh tegmagan. Balon holatiga keladigan bo'lsak, masofadan to'rtta yumshoq yangi balon qo'yilgan. O'zining diskasida заводской, шумка si yo'q. Yuk yo'q, sababi birinchi pozitsiya, marhamat. Salon holatiga keladigan bo'lsak, yaxshi holatda turibdi. Чехол i yaxshidan qo'yilgan ekan, замша dan. Так, пробег i qancha? 129 ming kilometr masofani ko'rsatmoqda. Marhamat, salon holati yaxshi, yomon emas, zo'r holatda turibdi. Yilga nisbatan anchagina yaxshi holatda, аккуратный. Orqa qismini olib bering. Заводской o'zini farasida turibdi. Hamma narsa, hech narsa alishmagan. Orqa парктроник, задний kamera bor bo'ladi, заводской. Mashina benzindan deyman. Ishoninglar, запаска tushmagan, buni qarang. Zo'r. Bunaqa mashinalarning narxini yerga urib bo'lmaydi. Aka, точка si qancha? Oxirini ayting, bo'ldi. Sababi mashinangizni aytib o'tdim videoni boshidan, narxini yerga ura olmaymiz. Sababi yaxshi holatda turibdi. Keling. Sherali, bitta bu yoqqa olingda. Hali mashina hozirgina keldi. Даже suvini archga успеть qilmadilar. Nasib bo'lsa, успеть qilsangiz agar, olib qolasiz, faqat точка sini ayting. 11 naq bo'lsa beriladi. Точка si 11. Точка si. Bo'ldi, aka, savdo qilmayman. Buni o'zini muxlislari bor alohida. Ha, Telefon raqami shunday. ayting, прямо o'zingizdan bo'ladi. 99lik 99 565 44 41. 44 41. Telefon raqami yana pastda bo'ladi. Telefon qilib baraka qilasizlar. O'zlaring ko'zlaring bilan ko'rsalaring, mashina rostdan ham идеальный holatda, bozorda bitta bo'lib turibdi.